salom muxlislar ushbu video Bollywood yulduzlarini to'yga chaqirish qanchaga tushishi haqida Bollywood yulduzlari muxlislari to'yga mehmon sifatida tashrif buyurishi qo'shiq kuylab raqsga tushishi ham mumkin buning uchun katta miqdorda pul to'lansa kifoya shohruxxondan tashqari ritik roshan kangan Ranaut va malayka aruraxonlar ham to'ylarda chiqish qilishga qarshi emas aktyor va aktrisalar o'z qadrdonlari to'yiga tashrif buyurgandek kulib chiqishlari bir necha daqiqa ishtiroklari uchun qancha haq so'raydi ushbu savolga quyida javob berib o'tamiz birinchi priyanka cho'pra mahoratli va go'zal aktrisa to'yida ishtirok etishini istaganlar to'qson to'qqiz yoki bir yuz olti ming aqsh dollari to'lash kerak bo'lgan lekin amerikaga kelin bo'lganidan keyin aktrisa bu kabi marosimlarda qatnashishni bas qilgan ikkinchi katrina kayf katrina kayfning to'yga mehmon sifatida qatnashishi uchun 120 yuz yigirma ming aqsh dollari to'lanishi kerak uchinchi ritik roshan qoyilmaqom raqs ijro etadigan ritik roshan bo'lsa bir chiqishi uchun bir yuz o'ttiz uch ming aqsh dollari talab qiladi to'rtinchi salmonxon salmonxon o'ziga belgilagan narxdan uning o'ziga bo'lgan ishonchi yuqoriligini bilsa bo'ladi aktyorning ishtiroki uchun 266 yuz ming aqsh dollari to'lanishi kerak beshinchi shohruhxon bollivud qiroli shohruhxon eng qimmat mehmon hisoblanadi yoshlar to'yiga aktyor tashrif buyurishi uchun 333 yoki 400 yuz ming aqsh dollari sarflashiga to'g'ri keladi lekin bu hali hammasi emas birlashgan arab amirliklarida yashovchi juftlik shohruhxonning to'yiga ishtiroki uchun bir million dollar to'lagan oltinchi kangana ranaud kangana ranaud to'yda qatnashishi uchun boshqalarga qaraganda kam oltmish olti dollar so'raydi ranbir Kapoor 99 yoki bir yuz o'ttiz uch ming dollar berilsagina ishtiroki bilan muxlislarni xushnud qiladi ammo karina kapur jon abraham sonam kapur va shahid kapurlar esa qancha pul taklif qilinishidan qat'i nazar to'y to'lgan kun va ziyofatlarda ishtirok etmaydi